Ertalab qushlarning chug'ur-chug'uridan uyg'ondim. Ularning sayrashi sal naridan eshitilayotgan suv ovozi bilan uyg'unlashib ketgandi. Tabiat orkestri degan narsa shu bo'lsa kerak. Inson ruhining nafas yetmas qa'rigacha inib borardi. O'rnimdan turib derazalardagi kartonlarni oldim. Qalbimda yangi tong quvonchi bor edi. Sababi noma'lum qandaydir xursandchilikni boshdan kechirayotgandim. Yangidan boshlangan hayotimda kulbada yolg'iz qolish, o'zimga qaytish, ichimda uzilgan rishtalarni birma-bir ulab chiqish imkoniyati tug'ilayotgandi. Ochig'i tafakkur qilish vaqti kelgandi. Yolg'izlik har doim ham salbiy holat emas. Aslida hayot qadam-ba-qadam o'zgarishlardan iborat. Men tunayotgan joy ehtimol kim uchundir tashlandiq maydondir, ammo menga o'xshagan insonlar uchun umid go'shasi. Chashma yoniga borib, yuzimni muzdek suv bilan yuvdim. Suv yuzimga tekkani sayin o'zimga kelar, ruhan tetik tortardim. Bu yerda ekanimning o'zi bir huzur edi va nimadir sabab bilan bu huzurning barham topishi meni qo'rqitardi. Umid qilamanki, kimdir kelib meni bezovta qilmaydi. Hayot sirlarini o'rganishga bo'lgan ishtiyoq insonni koinot bo'ylab sayohat qilishga undaydi. Nimalarnidir kashf etish ilinjida ko'z tikkanimiz koinot aslida bitmas tuganmas sir-u sinoatlar uyasidir. Ammo asl bilinishi, tadqiq etilishi kerak bo'lgan narsa koinot emas, balki insonning ruhidir. Chunki har bir shaxs hali kashf etilmagan sayyoradir. O'zligini anglash yo'lida kichik bir kashfiyotga qo'l urgan odam esa o'zini qutqarib qoladi. Daraxtzordan chiqib pastlikka tushdim. Tezroq ish topishim kerak edi. Hayotimga biroz bo'lsa-da mazmun baxsh etish uchun ham mehnat qilishga majburman. Ko'chalarni aylanib, e'lon taxtalariga birma-bir qarab chiqdim. Qayerga bormay, yaqindagina yangi xodim olishganini aytib, meni ortga qaytarishardi. Ish topish shunchalar qiyin ekanini oldin hech o'ylab ko'rmagan ekanman. Umidlarim tobora so'nib borayotgan bir paytda eski tosh novvoyxona oynasiga ishchi kerak deb yozib qo'yilganini ko'rdim. Ko'rdim-u, ichkariga kirdim. Ancha keksayib qolgan, soqoli ko'ksiga tushgan, qoshlari qalin, do'ppili bir nuroniy otaxon nonlarni birin-ketin pechga qo'yayotgandi. Dimog'imga shirin bir is urildi. Otaxon menga, men esa otaxonga bir muddat tikilib qoldik. Gapir bolam, nega qo'qon qoziqdek turibsan? Issiq non kerakmi? Haligi amaki oynadagi e'lonni ko'rdim. Ko'rgan bo'lsang nima qilibdi? Men ham ko'rdim. Shunga kelgandim. Ishlaydigan odamga o'xshamaysan sen. Bor ket. Ko'rinishimga qaramang siz, rostdan ham ishlamoqchiman. Bolam, qo'ysangchi. Bizning ishlar oson emas. Eplab ketishingga ko'zing yetsa, gaplashaylik. Yo'qsa 85 yoshli odamni so'kinishga majbur qilgan bo'lasan. Xavotir olmang. Men bundan ham qiyinroq ishlarni qilganman. Ishoning, qo'limdan kelmaganida ichkariga kirib ham o'tirmasdim. Menga qara bola. Ertalab quyosh uyg'onmay ishga yetib kelishing kerak. Buning ustiga to kechgacha mijozlar bo'ladi. Ulgura olasanmi? Aytdim-ku, barcha shartlaringizga roziman deb. Mabodo qo'limdan kelmayotganini ko'rsangiz, haydab yuborsangiz ham mayli. Ha, agar maqsading mo'may pul topish bo'lsa, Yangrishgoga kelding, bilib qo'y. Amaki, maqsadim faqat pul topish bo'lganda siz bilan gaplashib o'tirmagan bo'lardim. Gaplarim qariyaga ma'qul keldi shekilli, otalarcha mehribon ohangda. Unda nega hali ham qoqqon qoziqdek turibsan? O'g'lim, bor tepaga chiqib uskunaga un sol. Xamir qilishni boshla, bo'la qol, dedi. Xursand bo'lib tepaga chiqdim va kurtkamni devorga ilib yeng shimarib ishga kirishib ketdim. Xamir qorish uskunasiga bir qop un soldim. Shukurki, qo'limdan kelayotganda edi. Ustiga ozroq suv qo'shib mashinani ishlatdim. Xamir tobora yumshab borar. Ammo bir muammo bor edi. Sal yopishqoq bo'lib qolgandi. Otaxon pastdan vazmin qadamlar tashlab chiqib keldi va boshidagi do'ppisini asta yechdi. Sochlarini qashib menga qaradi. Oldin hech novvoyxonada ishlaganmisan? Yana qo'limdan keladi deganingga o'laymi? Yo'q, ishlamaganman. Ko'rinib turibdi. Suvni ko'p qo'shib yuboribsan. Xamir turish qo'shni ham unutibsan. Ana stol ustidagi xamir turishni olib kel. Qo'li bilan ishora qildi u. Keyin bir chelak un ham ola kel. Qariya aytgandek qildim. Tajribali ekani shundoqqina ko'rinib turardi. Un va xamir turishni bir-biriga aralashtirib uskunaga soldi. Shunday qilib, mashina 15 daqiqada ajoyib xamir qordi. Mana endi xamir bo'ldi, dedi otaxon menga tarozini ko'rsatib. Xamirni 250 grammlik bo'laklarga bo'lib taxtaning ustiga ter. Aytgandek qildim.
Boshida sal qiynalganday bo'lsam ham ishni o'rganishim u qadar qiyin kechmadi. Ko'p vaqt ham olmadi. Otaxon orada bir tepaga chiqib qilayotgan ishimni tekshirib turardi. Bir safargi chiqishda mamnun holda jilmayib, "Tabriklayman bolam, mana endi o'rgana boshlading" dedi. "Sen qilgan ish menga ma'qul" degani edi bu. Otaxon bilan oramiz ancha qalin bo'lib qoldi. U menga, men esa unga o'rganib qoldik. Sahar mardonda kulbadan chiqib novvoyxonaga borardim. Qilishim kerak bo'lgan ish xamir qorish, 250 grammlik bo'laklarga bo'lib chiqish, imkon topilganda esa pastga tushib amakiga yordam berish edi. Suhbatidan imkon qadar ko'proq bahramand bo'lishga urinardim. Chunki amaki men bilgan nodir odamlardan biri edi. Gap so'zlari, o'git va pandlari chindan ham menga qattiq ta'sir qilardi. Harbiy xizmat xotiralari oldida hatto Gollivud filmlari ham xira tortib qolardi. Bir gal 13 do'sti daryo kechuvida qanday cho'kib ketganini aytib berdi. U so'zlar ekan, barini xuddi o'z boshidan qaytadan kechirayotgandek hikoya qilardi. Ko'zlari yonar, qorachiqlari kattalashib titrayotgan qo'llar qilichdek silkinardi. Bir kun u menga uzun-uzun tikilib turib, "Yuzlaringga qarab ko'p azob chekkaningni his qilyapman" dedi. "Hayollaring ham chalkash, go'yo bir hafta omoch tortgandeksan." Hayotiy tajribaga ega otaxonning bu gaplari menga uncha yoqmagan bo'lsa-da, u haq edi. Shunchalar to'g'ri topgandiki, lom-mim deya olmay qoldim. "Musulmon ota-onaning farzandisan, shundaymi?" "Ha" dedim hayron bo'lib. "Nega so'rayapsiz? Bir haftadir yonimdasan, ammo hali biror marta ibodatga egilganingni ko'rmadim." Amaki to'g'ri aytayotgandi. Biroz xijolat ham tortdim. Nima desam ekan? Haligi to'g'risi namoz o'qishni bilmayman. Agar menga bu borada yordam bersangiz, umr bo'yi sizni duo qilardim. Amakining yuzlariga ma'noli tabassum yoyildi. "Xavotir olma bolam, Allohning izni bilan o'rganib olasan inshaalloh." Ertasi kuni u bitta do'ppi olib kelib boshimga mehr ila qo'ndirar ekan, "Qo'ling ishda, ko'ngling Allohda bo'lsin bolam" dedi. Shunday qilib, o'rtamizda usta shogird emas, balki ota-bola munosabatlari qaror topa boshladi. U menga hamma narsani erinmay tushuntirdi. Vaqti kelsa ishni ham bir chetga surib qo'ydi. Uning bu yaxshiligini so'z bilan ta'riflab bo'lmasdi. Kun o'tgan sayin bir-birimizga o'rganib, suyanib qolayotgandik. Tushga borib pech boshiga men o'tardim. Bu paytda otaxon tushlik uchun mazali ovqatlar tayyorlardi. Ba'zan nonni ortiqcha qizartirib yoki kuydirib qo'ygan damlarim ham bo'lardi. Xatolarimdan albatta otaxonning jahli chiqardi. "Hoy, sen bola noyobaman deb xamirni o'tin o'rnida yoqdingmi nima bola?" derdi. Ammo g'azabida ham mehr borligini sezib turardim. 85 ga kirgan bu nuroniy bu chol va otamning o'rtasidagi farq mana shunday edi. Daraxtlar qo'ynida qo'nim topgan yashirin jannatdan kulbamga qaytardim. Xufton namozini o'qib duolar qilar, qushda yengil tortardim. Ba'zan katalakday bu kulbada o'zimni xuddi kimsasiz orolga tushib qolgan Robinson Kruzodek his qilardim. Ammo bir tafovut bor edi. Meni bu yerdan kimdir topib olishini istamasdim. Qay kun uxlab yotganimda eshik taqillab qoldi. Tashqarida kimdir ovoz berdi. "Hoy, kimdir bormi?" Uyqusiragan nim yumuq ko'zlarim bilan qarasam, militsiya libosidagi 2 xodim turibdi. Biri ancha asabiy shekilli gapini do'q urishdan boshladi. "Bu yerda nima qilyapsan? Bu joy odamlar uchun yopiq ekanini bilmaysanmi? Yo ichkarida dori tortyapsanmi?" Bu gaplarga javoban mening ham aytadigan gapim bor edi albatta. "Ha, ehtimol bu yer yashash uchun mumkin bo'lmagan bir joydir. Ammo men siz aytgan ishni qilayotganim yo'q. Bu og'ir ayblov." Narigi zobit niyatim yomon emasligini tushundi chog'i yumshoqroq muomala qildi. "Yigitcha, bu yer tunab qolish uchun mos joy emas. Kutilmaganda boshingga har xil ish tushishi mumkin. Shuning uchun bu yerda qolishing joiz emas." Ularga vaziyatimni batafsil izohladim. Haqiqatni aytganim uchun meni to'g'ri tushunishdi va ortiqcha bosim o'tkazishmadi. Ammo baribir ehtiyot bo'lishim zarurligini uqtirishdi. Ularning bu ogohlantirishini e'tiborga olishim kerak edi. Deraza va eshik oynalarini yanada mahkamroq qilib berkitdim. Yonimga uzunroq bir shoxdan to'qmoq yasab qo'ydim. Kunlar o'tib borardi. Novvoyxona va kulbamga qattiq o'rganib qolgandim. Bo'sh vaqtlarimda kulbaning atrofini tozalab, xiyobonni yashaydigan bir holatga keltirdim. Ilk bor kelganimda chiqindilar bilan to'la va yurib bo'lmas bu xiyobon endi ozoda ko'rinishni kasb etgandi. Singan o'rindiq taxtalardan stol yasadim. Kulba atrofini tikanli simlar bilan o'radim. Bir kun kechasi tag'in eshik taqilladi. Ochsam yana o'sha zobitlar. Qo'llarida 2 ta paket bor edi. Paketlarning birida idish-tovoq, choynak piyola solingan ekan. Bu harakatlaridan sezdimki, meni tan olishdi. Bu yerda bo'lishim ularni ortiq bezovta qilmayotgandi.
Hatto bir kecha yonimga kelishganda ularga o'tinda qaynatilgan choy ham damlab berdim. O'tirib suhbat qurdik. Tozalik ishlarini amalga oshirayotganimdan mamnun ekanliklarini bildirishdi. Qisqasini aytganda, men endi novvoyxonada ishlaydigan, yomon ishlardan uzoq turishga harakat qiladigan insonga aylangandim. Novvoy amaki bir kuni menga hadislar to'plamini sovg'a qildi. Imkon topishim bilan uni o'qiganimni amalga tatbiq etishga urinardim. Kitoblarda yomonlik haqida gap ketsa, go'yo o'zim o'tmishimni ko'rgandek bo'lardim. Yakshanba kunlari esa ko'chaga chiqib, yordamga muhtoj insonlarni qidirar, biron og'irroq narsa ko'tarib ketayotganlarga yoki ko'chadan o'tishga qiynalayotgan nogironlarga, ko'ptogi dumalab ketgan bolalarga ko'mak berardim. Odamlarning duosini olib ich-ichim yorishardi. Nochor insonlarga yordam ko'rsatuvchi xayriya uyushmasiga borib, xayr uchun ajratilgan narsalarni yuklashga qo'limdan kelganicha ko'maklashardim. Mahalladagilar ham asta-sekin taniy boshlashdi. Tashlab kelgan shahrimda hamma mendan o'zini nari olib qochgan bo'lsa, bu yerda har kim yaqinlashishimni istardi. Bir kuni tunda yana eshigim taqilladi. Yana zobitlar keldi shekilli, deb o'yladim. Eshikni ochib hayratga tushdim. Qarasam, shu yaqin mahallada turadigan 2 kishi qo'llaridagi patnislarda menga ovqat olib kelishibdi. Ha, kichik yaxshiliklarim ham mana shunday go'zal xayrlar bo'lib qaytayotgandi. Bu holat menga shunchalar kuchli ta'sir qildiki, ko'z yoshlarimni tiyib tura olmadim. Go'zal tuyg'ular og'ushida yashashga bo'lgan ishtiyoqim yanada oshdi. O'tmishning dardu alamlarini bir chetga surib qo'yib, mehr va muhabbatga to'la bir hayot qurayotgandim. Ichimda yomonlik bo'lmagan, birovning haqqi qorishmagan, insonlarga ziyon zahmat yetkazmaydigan yangi bir hayot. Bularning bari Alloh taoloning lutfi marhamati tufayli edi albatta. Ko'rayotgan mehrim, qozonayotgan hurmatimni faqat Yaratgandan deb bilardim. Hayotim tobora oydinlanib borardi. G'ayri-ijtimoiy o'tmishim bugunimning tamoman aksi edi. Zotan, avvallari qilgan har bir yomonligim o'zimga yomonlik bo'lib qaytgan, insoniy qiyofamni yo'qotishimga sabab bo'lgandi. Yakshanba kuni ishdan ertaroq qaytdim. Kulbaga yaqinlashib qolganimda qarasam, daraxtlar orasida 2 yigit tortishyapti. Ko'rinishidan oddiy o'smirlarga o'xshashmasdi. Ko'cha bolalari ekanini so'kinishlaridan, kiyimlaridan ham ayon edi. Kulbaga kirdim. Ularni ko'rmaganga olish eng yaxshi yo'l deb o'yladim. Ammo bema'ni tortishuvlar hali uzoq davom etadiganga o'xshardi. Ularga sezdirmay derazadan qaradim. Endi bir-birlariga qarata tosh otishayotgandi. Toshlardan biri kulba derazasidan o'tib yonimga tushdi. Sabr qil, dedim o'zimga o'zim. Biroq yana ustma-ust toshlar yog'ila boshladi. G'azabim qo'zib ketdi. Shart tashqariga otilib chiqdim. Qo'limdagi tayoqni ko'rib, kutilmaganda biri menga tashlanib qoldi. Nima? Qo'lingdagi bilan bizni urmoqchimisan? Zudlik bilan bu yerni tark etinglar. Shunda o'zinglarga yaxshi bo'ladi. Bizning kimligimizni bilasanmi o'zi? Menga qaranglar yigitlar. Sizlar bilan ishim yo'q. Ruxsat beringlar, xotirjam dam olay. Nima, qo'rqib ketdingmi? Xo'p, mayli, qo'rqdim ham deya qolaylik. Xursandmisan? Bu yerdan kimdir ketish kerak bo'lsa, u sensan, deya ustimga bostirib kela boshlashdi. Balo yopirilib kelayotganini sezib turardim. Ichimdagi bir ovoz, unutdingmi? To'g'ri yo'lga kirganding-ku, derdi. Endi balog'at ostonasini xatlagan bu bolalar o'zlarini ko'rsatishga harakat qilishardi. Bittasi ancha yaqin kelib, "Ketmasak nima qilasan?" dedi qo'llarini paxsa qilib. Orqaroq turishi uchun itarib yubordim. Meni uzoqlashtirishga uringan sayin ular tobora yaqinlashib kelishardi. Bir lahza jahlim sabrimdan ustun keldi. Bittasining kekirdagidan shart bo'g'ib tepaga kuch bilan ko'tardim. Big'illab oyoqlari yerdan uzilgach, sherigi ham qo'rqib ketdi. Birozdan keyin yana bir siltab qo'yib yubordim. Yerga gup etib tushdi. Ikkisining ham dahshatdan uni o'chib qoldi. Daraxtzorning ichiga ura qochishdi. Ushbu voqea meni anchagina tashvishga soldi. Nima qilarimni bilmay shu atrofda aylana boshladim. Asablarim qaqshab ketgandi. O'zimni bosish uchun ichimda bilgan barcha duolarni o'qidim. Chashmaga borib, sovuq suv bilan tahorat oldim. Keyin esa kulbaga qaytib namoz o'qishga tutindim.
Ancha sokinlashdim, ammo o'sha kuni tunda bir necha bor cho'chib uyg'onib ketdim. Ertalab novvoyxonaga barvaqtroq bordim. Amaki hali kelmagandi. Kutib o'tirdim. Sal o'tgach, ko'cha boshida ko'rinish berdi. Uning viqorli siymosini ko'rish, u bilan birga mehnat qilish qalbimga zavq bag'ishlardi. Yonimga kelib, sochlarimni siladi. "Bolam, kutib qolmadingmi?" "Yo'q, kelganga hali ko'p bo'lmadi." "Tinchlikmi? Negadir kayfiyating yo'qdek. Yuzing sirka ichgan odamnikiga o'xshaydi. Yo, uy egasi bilan muammong bormi?" Yo'q, tan olaman. Shuncha vaqtdan beri birga ishlayotganimga qaramay, otaxonga qayerda tunab qolishimni aytmagandim. Chunki ko'chada yashaydigan odamga kim ham ish beradi deysiz? Balki aytmay xato qilayotgandirman. Ichkariga kirdik. Darrov xamir qorishga kirishib ketdim. Amaki esa pechni yoqishga unnadi. Kechagi voqea hanuz dilimni xira qilar, ichim sirayam yorishmayotgandi. Meni eng qo'rqitgan narsa eski kunlarga qaytish ehtimolim edi. O'sha kuni ishxonadan chiqquncha og'zimni pichoq bilan ham ochib bo'lmadi. Amaki nima dardim borligini bilish uchun bir necha bor urinib ko'rdi. Ammo indamay qo'ya qoldim. Nima ham derdim? Men xiyobonda yashayman. Kecha 2 giyohvand bola bilan tortishib qoldim. Demayman-ku axir. Novvoyxonadan chiqib kulbaga qarab yurdim. Ilk marta bunchalik sekin va mayda qadam tashlab borayotgandim. Nima uchundir oyog'im tortmasdi. 15 daqiqalik yo'lni naq yarim soatda bosib o'tdim. Daraxtzorga kelganimda quyosh allaqachon botgandi. Tevarakni ko'zdan kechirib chiqib, boshqa yo'ldan maydonga kirdim. Atrofda hech kim ko'rinmasdi. Chuqur nafas oldim. Ammo baribir ehtiyot bo'lishim kerakligini bilardim. Novvoyxonadan olib kelgan non idishim burchakda turardi. Stol ustidagi paketda bir burda non oldim. Kechki ovqatim shu edi. Chashmadan keltirgan suvim bilan tanovul qildim. So'ng kitoblarimdan birini olib kulbadan chiqdim. Sal narida o'rindiqlar joylashgan yerda ko'cha chirog'i bor edi. O'shaning ostida mutolaaga berildim. Ertasi kuni ertalab uyg'onganimda hamma narsani unutganda edim. Yuzim ham kula boshlagandi. Otaxon o'sha kuni menga beradigan o'gitlarni sahobalar hayotiga oid hikoyalar bilan davom ettirdi. U aytgan hikoyalar dard va ko'z yoshlar bilan to'la edi. Bu hikoyalarga quloq tutar ekanman. Mening dard deb bilganlarim aslida hech narsa emasligini angladim. Inson kichik bir muammoga duch kelsa, go'yo ulkan musibatni boshdan kechiryapman deb o'ylaydi. Har daqiqa o'lim bilan olishib umr kechirayotganlarni bilmaydi. Qo'lsiz, oyoqsiz bo'lsa-da, hayotga tutunib qolishga intilayotgan pajmurda jonlarni xayoliga ham keltirmaydi. Eyvoh, shakarim miqdori ko'p chiqdi, qon bosimim biroz ko'tarilib ketibdi, katta qarzim bor. Dard degani shumi? Kech tushib uyga qaytganimda tevarakda hech kim ko'rinmasdi. Ammo meni yomon syurpriz kutib turardi. Kulba ichidagi hamma narsam sindirib, maydalab parcha-parcha qilib tashqariga chiqarib tashlangan edi. Yuragim birdan gupurib ketdi. Boshimga balo orttirganim shundoq ko'rinib turardi. Bo'sh paytimda mutolaa qiladigan kitoblarim ham yirtib-yirtib tashlangandi. Inson qanday qilib kitoblarga bu qadar hurmatsizlik bildirishi mumkin? Shu narsa juda ham jahlimni chiqargandi. Har tarafga sochilib yotgan sahifalarni yerdan to'plab teparoq joyga qo'ydim. Keyin esa choynak piyolalarining siniqlarini yig'ishtirdim. Kulbaning devorlariga uyatli va haqoratomuz so'zlar yozib tashlangandi. Idish yuvadigan lattani namlab, devordagi yozuvlarni bir amallab o'chirdim. Uyni yig'ishtirib bo'lgach, xufton namozini o'qidim. Shu asno bir burchakda charchab uxlab qolibman. Bir payt qo'lida tayoq, temir parchalari ko'tarib olgan bir guruh o'smirlar daraxtzorga kirib kelibdiki, payqamay ham qolibman. Kulba devoriga urilgan kuchli zarbadan cho'chib uyg'onib ketdim. Kutilmaganda 2 nafar yigit kulbaga bostirib kirdi. O'rnimdan turmoqchi bo'ldim-u, ammo ulgurmadim. Boshim, belim, yuzimga yog'ilgan tayoqlar zarbidan yana yotib qoldim. So'ng ikkitasi so'kinib, qo'limdan ko'tardi. Meni kulbadan chiqarib bir daraxtning tagiga olib borishdi va oyoq qo'limni yaxshilab chirmab bog'lashdi. Xud-behud holda ularning gaplarini eshitishga va anglashga urinardim. Bari bir qator tizilib olib, galma-gal meni do'pposlashdi. Shu payt birining qo'lida pichoq yarqiraganini ko'rdim. Mana endi hammasi tamom deb o'yladim.
Bunday qilma Hasan, deb baqirdi qaysi biridir. Kutilmaganda qornimda chidab bo'lmas og'riqni his qildim. Keyin esa nima bo'lganini eslay olmayman. O'sha kecha zobitlar meni ko'rgani kelishgan ekan. Daraxtzorga kirishgach, mudhish manzaraga duch kelishdi. Keyin esa tez yordam, kasalxona.